Assalomu alaykum, gazablar ishqibozlari, qurilish qilayotgan akalar. Mana gazabloylarimiz chiqyapti. Qiziqqanlarga, qurilish qilayotganlarga gazabloylar mana chiqyapti. Mana qurganlari ham, tayyorlari bor. 3000, 4000 ta запас kuniga sotilyapti. Qiziqqanlar pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib chiqaryapmiz. Доставка xizmatlari bor. Доставка lar kelishilgan holda qilib beriladi. Qiziqqanlar, gazabloyda uy quraman deganlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxini bilish uchun mana shu nomerlarga telefon qilsalaring, narxlarini kelishiladi. Bemalol. Mana, Xudo xohlasa, ishlar to'xtagani yo'q, qishda ham mana ishlayotibmiz. Перегородка lar ham bor, 10 lik, 12 lik. Mana, Xudo xohlasa, mana 12 lik перегородка lar. Gazabloyda размер i uzuni 60, bo'yi 30, eni 20. Bu juda mustahkam g'isht bo'ladi. Xudo xohlasa, buni uy qurgan odam штукатурка qilmaydi. Откос i, штукатурка si o'zini ichida. Faqat шпаклёвка qilib, обой qilsa обой, xullas, штукатурка qilmaydi.